Men ham sizlar bilan bormoqchi edim. Iye, tinchlikmi? Oyga kim qaraydi? Bitta nogiron bola bilan birga keldi. Nogiron bola? Ha? O'g'lim. Agar mana shu ifloslarni topib bersangiz, sizga 3 xonali uy va'da qilgan edilar. Hoy. Rostdanmi? Sen bilan o'zi anchadan beri ko'chada ovqatlanmagan. Shunaqa deysizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Yaxshimisiz? Ey, sen xotinimdan nima xohlayapsan? Hech nima xohlaganim yo'q. Buncha qo'rqasiz? Nima? Sen ataylar bizni ortimizdan poylab yuribsanmi? Shunchaki qo'l yuvish xonasida ko'rishib qoldik. Jonim, indaganim yo'q. Men sizning xotiningiz ekanini hozirgina bildim. Menga qara. Sen o'zini nima qilib yuribsan bu yerda? O'zingiz shu yerga kafega olib kelardingiz-ku. Bir o'zimni uy yutvari deyapti. Shunga kechki sayr aylangani chiqdim. Boshqa seni bu yerda ko'rmay. Meni xotinimga ortiqcha gap gapirmagan. Nima sizning xotiningiz xotin-ku? Men ko'chadagi sarqitmanmi? Bu haqida keyin gaplashamiz. Tushundingmi? Yo'q, hozir ayni vaqti. Doim savol bersam qochib ketasiz. Gapiring hozir. Husniya, bolalarim bor. Oilam buzilishdan qo'rqaman, tushungan. Bo'lmasa, meni javobimni bering. O'zing bilasan-ku, seni yaxshi ko'raman. Rostdan yaxshi ko'rasizmi? Ha. Unda bugun kechqurun sizni kutaman. Bir nima qilib bo'lsa ham kelasiz. Bo'lmasa hozir. Shirinmidi xotiningiz zoti? Hozir hammasini aytaman. Bo'pti, bo'pti, boraman. Hop. Bo'pti. Kim isana? Qandoq kelganingni bilmay qolasan. Hali kimni yaxshi ko'rishingni endi bilib olamiz. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Madinaxon. Labbe, Sitora juda kech qoldimi? U hozir kelib qoladi, xavotir olmang. Oling, opa. Xonasi shunaqa uzoqdami? Yo'q. Ana yonimda. Buncha qop ketdi. Ish qilib yana qochib ketmasmikan? Yo'q. Unaqa demang, qochmaydi. O'zim bilan o'zim ovora bo'lib, Asadni unutibman-ku. Chaqiring, choy poy ichvasin. Xavotir olmang. Hozir Asad singlisi bilan gaplashyapti. Qaytaga ularni biroz xoli qoldirganimiz yaxshi. Shunga qolib ketishgan. Ha, unday bo'lsa mayli. Aka singilli gapi ko'p yig'ilib qolgandir. Ha, ko'k choy ichasizmi, qora choymi? Ko'k choy damli qoling. Bo'ladi hozir. Madinaxon, xo'p, nima deb o'ylaysiz? Men bilan qizim qishloqqa qaytarmikan? Bilmadim, opa. O'zi bilan bir gaplashib ko'ring. Tur, ketaylik o'rtoq bitdim. Nimaga? Narsa zakaz qilib qo'ydik-ku. Yo'q. Boshqa joyga ketamiz. Xullas, ichib, o'yinga tushadigan joyga boramiz. Bu yerda baribir musiqalar ham yo'q ekan. Ketdik. Mayli. Kelinglar, olib kelavering dadasi. Qani. Sekin-sekin ehtiyot bo'ling. Jonim bolam. Menga qara. Nima ovqat yegin kelay? Nima pishirib beray? Oyi, mashxordan yeysiz og'imdan.
Maşhurda? Qatiqli maşhurdayizni hech kim kelmaydi. Voy bola jonim, hozir qilib beraman. Hozir qilib beraman. Dadasi, siz o'g'lingizni yuvintirib, kiyimini almashtirib turing. Men ungacha maşhurda qilib qo'yay, xo'pmi? Hozir yaxshi ovqat qilib beraman. Dada, qarang. Yosh bolaga aylanib qoldim. Chap katta bo'lganimda opichlab yuribsiz. Aslida men sizni ko'tarib yurishim kerak edi. Nima deyapsan o'g'lim? Hali oyoqlaring tuzalib ketsin. Hali ham meni xizmatimni qilasan. Dada, meni xafa emasmisiz? Nimaga xafa bo'laman? Hamma hayotda xato qiladi-ku. Erkakchilikda bo'lib turadi o'g'lim. Lekin bolam onangga yomon bo'ldi-da. Bilaman. Har kuni tushlarimga kirdilar. Endi onangni ko'ngliga qaraysan o'g'lim. Xo'p. Mayli, hech qisi yo'q. O'ylama o'g'lim. Hammasi boshingda bor ekan. Birgalikda hammasini yengib o'tamiz. Bu masa sen o'tirib tur. Men kiyimlarimni almashtirib chiqay. Keyin basseynda ikkalamiz bir maza qilib cho'milamiz. Xo'pmi o'g'lim? Bo'ptimi? Mayli. Xo'pmi? Xo'p. Keldingiz. Seni ko'rgan. Maylimi gaplashib olsak. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Rams. Yomon ish qilding. Asilani yarim yo'lda tashlab ketding. Joningni o'ylab yana ota-onangni oldiga qaytding. Nima bo'layotganiga tushunmayapman. Asilani juda qiyin vaziyatda tashlab ketdi. Nomard. Axir u sevgimiz uchun kurashayotgandi-ku. Hamma narsadan voz kechdi-ku. Qilyapsan, Rams. Nima qilyapsan? Yo'q. Asila. Meni kechirarmikin? Sendan kechirim so'ragani keldim. Meni kechir. Men hayotim barbod qilib. Hammasiga men aybdorman. Tan olyapman-ku. Meni kechirgan, iltimos. Sizni deb shohmolga tushganman. Sizni deb ko'chalarda xor bo'lganman. Sizni deb och qolganman. Sizni deb nima kunlar ko'rmadim. Shunda ham yurak bag'rim qon. San o'limingda o'zimni ayblab, har kun bir o'lib bir tirilaman.
Men odam qiyofasida yurgan jasadman. Meni boshimga nima kunlar tushmadi, Setor? İltimos qilaman. Men kechir. Men ismimma. Tiniz kim omi? Siz uchun Setor o'lgan. O'sha suvda oqib ketgan qiz Setor. Oğlum, senga nima bo'lyapti? Bolam, jon bolam, nima bo'lyapti? Oğlum, doktor chaqir tez. Dadasini baqiriya. Hozir. Nima qiling? Doktor chaqir dedim. Tez yordam chaqiraymi? Hozir. Nima qiling? Nima bo'lyapti senga? Hozir dadasi. Chuqur-chuqur nafas ol. Bolam. Suv bergan. Suv. Qana. Suv. Bol. Suv ne oğlum? Bolam, jon bolam. Suv ich. Nima bo'ldi oğlum? Nima bo'ldi oğlum? Yaxshimisan? Suv. Odamni qo'rqitvording-ku. Jon bolam, qo'rqitvording-ku. Jonim bolam. Choy quyib bergan. Ma. Hech bo'lma. Seni rostdan yaxshi ko'rganman. Agar qochib ketmaganingda biz turmush qurgan bo'lardik. Nima? Esiz joydami? Nima, Mansurga keyin men sizga javob berarmikan? Onam yotib qolganlar. O'zlar bilan o'zlari ovora. Shu paytgacha o'ylamadingizmi? Uylandim. Hayotim bo'lmadi. Lekin men sizni qarg'amaganman. To'g'ri. Lekin hozir xatoni to'g'rilash imkoni bor-ku. Agar xo'p desang, senga uylanaman. Shu uchun keldim. Endi bunga kech. Nega? Turmushga chiqdingmi? Yo'q. Lekin sizga ham turmushga chiqa olmayman. Buning sabablari bor. Menga qara. Yo'q deyishga shoshmagin. O'zim opoqimga tushuntiraman. Onamga ham. Baxtli bo'lamiz. O'z uyimizda xotirjam yashardik. Mana bu yerlarda qiynalib ham yurmaysan. Yo'q dedim sizga. Yaxshimisan o'g'lim? Jonim. Yaxshiman. Yaxshimsan? Yaxshiman. Shoshilmaginda jon bolam. Qo'rqitvording. Xo'p. Qo'rqitvording-a? Ovqatingiz shirin ekan, voy jon. Jonim bolam. Shoshilib tiqilib qoldim. Shoshilmagin jon bolam. Shoshilmasdan ye. Shoshilmasdan ye. Sekin yeydi ovqatni bolam. Ehtiyot bo'lganda o'g'lim. Ol. Ola qol toychog'im. O'g'lim. Sendan bitta iltimosim bor. Nima gap oyi? Oilamizda nima bo'lganini hech kim bilmaydi. Seni ketib qolganingni ham o'qishdan chet elga jo'natishdi dedim. Agar birorta qarindoshimiz so'rab qilsa, yana aytib qo'ymagin, xo'pmi? Yo'lda avariya bo'ldim deb qo'ya qol. Xo'pmi bola? Xo'p, oyijon. Oilamiz obro'sini, shonini saqlab qolishimiz kerak.
Deden katta odamlar. Düşmanı ham ko'p. Tomoshayni ko'raman degani ham ko'p. Yaxshi jonim bolam. Xudo xolasa ertadan seni eng yaxshi shifokorlarga ko'rsataman. Balkim klinikada yotib davolanarsan. Ana desa. Albatta. Yoki senga qarab turgani bitta odam topamiz. Otinga ham seni ha deb opchilab yurmaydilar-ku. Xo'p. Qo'yaver, men o'zim qarayman. Dadasi, sizni yuragingiz ko'tarmaydi, yosh yigitmassiz. Bir baquvvat odam topamiz. Har doim qarab, ko'tarib turish kerak. Xo'p, oy, siz nima desangiz shu. Mayli, nima desang shu. Ramiz, ko'rdingmi? Onang 10 kundan beri endi kuldi. Endi doim har doim kuladilar. Jonim bolam. Ha, shundoq bo'lsin. Jonim bolam o'zimni. O'zim ovqatingni yedirib qo'yaman. Qani. Chiqasmi? Eshik qulflayman. Ha, chiqaman. Lekin o'ylab ko'r. Qishloqdan bironta sodda qiz toping. Oyiz ustalar-ku. Bitta o'g'ilsiz. Rais nima? Birorta ketakonni qiziga uylantirib qo'yadi. Hech qis yo'q. Hozirgi qizlar ikkinchimi, uchinchimi tega urishadi. Lekin men seni yaxshi ko'raman. Men 2 yil oldingi sodda go'r qiz emasman. Bitta shokoladga aldanadigan. Boring, chiqing xonamdan. Sizni ko'rishga ko'zim yo'q. Javobingni kutaman. Shundan beri shu yerdaman opa. Ha. Shuni qading. Ana. Asadbek ham keldi. Kel qizol. Ke o'tir. Zerkmay o'tiribsizlar. Ke, men bilan ol. Qorningni ochib ketgandir. Senlik bilan gaplashib oldingmi? Rahmat. Ha, gaplashib oldim. Qani o'zi? Xalim kimadi? Kelyapti. Keling, Sitora o'tiring. Kelaqa qizim. O'zingizga qulay joyda o'tiravering. Endi Madinaxon, qorong'i bo'lmasdan biz ham ketsak. Qayerga ketasiz, aya? Ha, qayoqqa bo'lardi? Uyimizga-da, qizim. Seni olib ketamiz.
Ben nima qilaman u yerda? Voy. Seni zo'rg'a topdim-ku, jon qizim. Meni bag'rimda yashaysan. E qo'ying aya. Men u yigitga sig'maman. Unaqa dema qizim. Seni olib ketmasam bo'lmaydi. Sizlar yo'ldan charchab kelgansizlar. Bunday qilaylik. Kech bo'lib qoldi. Bugun qolinglar. Mana shu xonaga joy solamiz. Birga o'tiraveramiz. Axir bir-biringizni sog'ingansizlar-ku. Unda men birorta mehmonxona topay. Yo'q, voy, qayerga borasan? Sizga Sitoraning xonasiga joy solib beramiz. Sitora, xonangizga Asadga joy qilib bersangiz bo'lardi. Xo'p, papa. O'yinchoq qilyapsanmi hali? O'yinchoq bo'ldimmi hali senga? Hozir kelgin, o'yinchoq kimligini senga ko'rsatib qo'yaman. Mana. Ichkaridan qulflab yoting. Bu yerda bezorlar ko'p. Meni kechirdingmi? Nega Sitora menga turmushga chiqishga ko'nmayapti? Kimdir bormikan? O'zgaribdi. Nigohlar qattiqlashdi. So'zlari ham. Avvallari boshqacha qiz edi. Menimcha rosa qiynalgan. Shuning uchun didasi qotib ketgan. Alami bor ichida. Ayniqsa menga nisbatan. Nafsim tufayli shu qizni bebaxt qildim. Sitora, nima qilib bo'lsa ham seni bu yerlardan olib ketishim kerak. Sen bunaqa befayz joylarda yashamaysan. Sen yaxshi hayotga loyiqsan. Rahmat sizga, Madinaxon. Yaxshiyam siz bor ekansiz. Arzimaydi opajon. Madina! O Madina! Keling opajon. Kim bular? Bu kishi Sitoraning oyalari. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Sitoraning oyisi deysanmi? Men Sitoraning 47-chi deb yuribman-ku. Shuncha qarindoshlari bor ekan. Ota-onasi bor ekan. Nega yetim bo'ladi qizim? Biz bormiz. Ha endi, qarindosh degan, ota-ona degan, bunda bolasini qidirmaydimi? Izlab topmaydimi? So'rab surishtirmaydimi xola? Siz xafa bo'lmang. Nafisa opam sal dangalroqlar. Bor gapni gapirish kerak-da, to'g'risi.
Bor gapni gapiramandi. To'g'rimi xola, yo xafa bo'ldingizmi? Yo'q, xafa bo'lmadim, Sina. Biz ham qidirdik. Sizga buni aytsam, juda uzoq hikoya. Xudoga shukr, qizimizni topdik. Ha, yaxshi ham Madinaxon bor ekanlar. Endi qizimizni olib ketamiz. Katta hovlimiz, uy joylarimiz bor qishloqda. Hola, hola. Menga qarang. Qizingizni olib ketsangiz, olib keting. Lekin bu ijara pulini to'lash kerak. Opamdan qarzi bor. Men olib qolishim kerak. Nima? Ha? Ijaradan qarzi bor Sitorani. Aytmaganmidi? Qachon ketasizlar? To'laydilar, to'laydilar. Ha, bo'pti. Menga qarang hola. Bu yog'ini Madina o'zi sizlarga tushuntiradi. Xullas, hamma gapni bilganingizdan keyin pulni Madinaga tashlab ketarsizlar. Sog' bo'ling. Ha. Mendan xafa bo'lmang. Men choy damlamoqchi edim. Yo'q, choy ichmayman. Mayli. Xo'p, mayli. Qarzini tashlab ketamiz. Ha-ha, albatta tashlab ketasizlar. Bo'pti Madina. Xo'p, yaxshi yetib oling. Xo'p. Siz ularning gaplarini umuman ko'nglingizga olmang. Shartdagi bo'lganlari bilan juda ham yaxshi insonlar. Yo'q, xafa bo'lmadim. Sitora bularni opalarining uyida jirida turardi. Endi bularga o'tgan. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz xonim? Xotiningizni tashib qana qilib keldingiz? Endi ishim bor dedim. 2 soatga chiqdim. Kiring. Bizdan ham xabar olsangiz bo'lar ekan-ku. Namuncha kuttirdingiz? O'zi aytganman senga. Vaqtim bo'lganda xabar olib turaman deb. O'zi 2 soatga uydan qochib chiqdim. To'g'risi, uyimizda hozir janjal. Sizni juda ham sog'indim. Men ham sog'indim. Hozir nimadir ichasmi? Yo'q demasdim. Hozir hop kelaman. Jonim. Mana. Mana. Rahmat. Jonim. Haliga aytgan narsam nima bo'ldi? Sabr qil. Mana bu janjallarni biroz tinchitib olaylik. Hammasi bo'ladi. Rams, oğlum, labay dedi. O'rningga olib chiqib qo'yaymi? Yo'q. Keyinroq chiqarman. Biroz o'tirgim kelyapti. Mayli, agar kerak bo'ladigan bo'lsam chaqirasan, o'rningga olib chiqib qo'yaman. Xo'p. Xo'p bo'lam.
akamız nima qilayotgan ekan? Unga o'rganib qopman. Juda ham sog'indim. Lekin unutishga majburman. Alo. Alo. Asi? Rams, sen misin? Ha, menman. Meni xafa emasmisan? Yo'q, nega xafa bo'laman? Lekin ketganing yaxshi bo'ldi. Tezroq tuzalasan. Seni yaxshi doktorlarga borishadi. Onamning xursandchiliklarini ko'rsang. O'zing yaxshimisan? Uyni har joydan seni qidiryapman. Lekin sensizlikka ko'nikyapman. Asi, seni sog'inyapman. Rams, sendan bitta narsa iltimos qilaman. Endi meni unut. Boshqa qo'ng'iroq qilma. Shunisi yaxshi. Sog'inganimda qilaman. Iltimos. Faqat telefon qilganimda olib turging, xo'p? Hech bo'lmasa ovozingni eshitay. Harakat qilaman. O'rganishim kerak. Unutishim kerak. Qayerda qoldi bu odam? 2 soat ketib ketgandi. 4 soatdan beri daraga yo'q. Anchadan beri bunaqa dam olmaganlar shekilli. Hozir xotiniga jo'natsammikan? Yoki befarosat xotini ertalab o'zi tushunib olarmikan? Oila buzilishini bir tomosha qilaylik. Menga ham qancha foydalar bergandi. Men unga ishongandim, lekin meni o'yinchoq qildi.
Meni o'yinchoq qilib kamsitganing uchun hali menga javob berasan. Ana endi bu rasmiyni. Xotiningga jo'natamiz. Setora, joning keldi. Och, Setora. Setora, jonim, men keldim. Sen uchun uchib keldim, jonim. Ochsang-chi, Setora. Setora. Setora, och. Men keldim. Seni sog'inib ketdim-ku. Bilaman ichkardasan, jonim, sog'inib ketdim seni. Oh. Tinchlikmi? Nima san? Setorani yangi o'ynashimisan? Beyakka ki. Hey. Tushunmadim. Kim kerak? Xavalisan. Seans tugamadimi? Kutib turing, ha? Nimalar deyapsiz? Hey, menga qara. Esing joyidami? Kimni xonasiligini bilmaysanmi? Kimni xonasi ekan? Sen beni kalleke kılayapsan mı? Siz adaşayapsın şekil. Korsatıp koyamayın sanki. Siz ozu kimsiz? Setora'nın konesekili bilmeyim ben diyapsan. Sen beni oya kılayapsan mı? Mala sanki. Bir dakika gel. Oh, oh, oh! Koyamam senga hozir. Bo'ldi dedim. Bo'ldi. Sen yana keldingmi? Yana keldingmi? Yo'qol dedim. Yo'qol dedim. Bo'ldi, ketyapman mana, bo'ldi. Nomard. Bo'ldi. Yaramas. Yomon tegmadimi? Qonabdi-ku. Bor uyga kir. Menga qara. Yana birontasi kelib eshikni taqillatsa, ochmagin. Bordam meni ol. Kira qo'y endi. Tushunmadim. Opa, bu o'zi qanaqa joy? Badanana.
bir necha soatga arzimagan pulga sotadigan qizlarning joyi. Hali boshingga shunaqa kullarni solay. Bu hali xolvasi. Gaplashib oldingiz Masat bilan? Nima ish qilganlarimgacha bo'ladi. Qachongacha yashirardingiz? Aytmasdan ham iloji yo'q edi. Sizga isbot kerakmi? Isbotla, isbotla. Qo'lingdan keladimi? Keladi. Ha, isbotla bo'lmasa. Mana isbot. O'zingni ering bilan ajrashib, darding o'zingga yetib turgan paytda birovni dardiga quvonasan-a?